talabalikka tavsiya etilmadingiz. Shuncha vaqtim bekor ketdi. Balki qishloqqa qaytganim yaxshidir. Student, ijara haqim to'lasang to'la, to'lamasang chiqib ket. Oliygohga kirish uchun rosa tayyorgarlik ko'rdingiz-u, talaba bo'lish nasib etmadimi? Qiziqishingizni so'ndirmang. Bright School bilan tizimli bilim asosida tayyorlaning. Bright Schoolga xush kelibsiz. Maxsus ta'lim dasturi, yuqori malakali pedagoglar va bepul yotoqxonamiz bilan maqsadingizga oson erishasiz. Vaqtingizni faqat ilm olishga sarflang. Kelajak sari Bright School bilan qadam bosing.